qimmat sotish bo'lmasin, o'zingizga foyda qo'ymang. Oylingiz hisob chiqmasa, aytsangiz ko'tarib beramiz. Mani ishlarim bor, bitib kelaman. Xo'p, mayli, yaxshi bo'lsin. Nima qilishdi menga o'rgatma, o'zini yaxshi bilaman. Do'kan dahshat ekan, foydani qilsa bo'ladi, bitta. Mashmakani sal insofliroq. Shu magazinni olaveraman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qo'shni, tuzimsiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat, bugundan yangi kirib oldik. Tuzimsiz? Sizlar yaxshimi? Rahmat, xizmat aka. Shim kerak edi. Bo'ldi, bo'l, shimlarimiz bor. Qanaqa razmerlar, nechi qanaqa rang? 40 razmerlar. 40 razmerlarimiz. Hozir. Ha, mana. 40 razmer. Ko'ringchi, yangilik keldimi? Turkiyani mol mana. O'zi Marg'ilonni Turkiyada bor. Ko'ringchi? Yaxshi. Bo'ldi, yoqdi, bo'laveradi. Bo'laveradimi? Yaxshimi? Xijolat bo'lib qolmayman-a? Xudo xolasa zo'r shim, turkiyani shimi? Bo'ldi, narxi nech bo'lgan? Narxi aka, sizga buni 550 ming qilib beramiz aka. Oxirgi narx, qo'ni qo'shni odammiz aka. Undan kami yo'q. Yo'q aka, batta narxlar belgilangan ekan-da. 550 mingga zo'r o'z aka, olavering, o'rab beramiz, chiroyli. Xo'p, bo'ladi. Xo'p. Akaxon, mana tayyor bo'ldi. Yaxshi kunlarda kelinglar. Sog' bo'ling aka. Xo'p, bo'pti. Yomon aytardim mana. Assalomu alaykum. Alaykum assalom o'g'lim. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, keldingmi? Salomat. Yaxshimisiz? Ha, tuzimsiz. Ish topdingmi o'g'lim? Ha, topdim. Shahardagi bitta kiyim do'koniga joylashdim. Ha, yaxshi bo'pti-ku. Birinchi kundan 400 ming foyda qilib kelyapti. Ha, uni qarang. Ha, yaxshi bo'pti. O'g'lim, sen bo'shamayotgan uchun qo'shnimizga 1 million pul berib bitta yaxshilashim olib kelib bergandim, pul berib oldim. O'shim olib keldi, bir ko'rsak qanaqa ekan. Axir bu shimni men sotgan edim. Bu arzimagan 150 ming so'mlik shim. Ustiga 400 ming qo'yib, bugun 400 ming foyda qildim degan pulim mana shu shimni puli dada, bu sizgamidi? Bolam, shunchalik ham noinsof bo'lasanmi? Bitta shimga shuncha pul qo'yasanmi? Hali hozirdan yaxshiyamki o'zimizga ro'para bo'ldi bu. Agar begonaga shunaqa bo'lsa, agar bilib qolsa, seni qarg'aydi-ku bolam. Savdogarlik bunaqa bo'lmaydi. Savdogarlikda halol bo'lish kerak odamzod. Bu qilmishing menga umuman yoqmadi. Yaxshiyam o'zimizga nima bo'lgan ekan. Agar boshqa odam bo'lsa, albatta seni oldingiga kelib, juda qattiq haqorat qilib seni qarg'ardi. Kechiring, dada, endi qaytarilmaydi. Bundan keyin halollikni o'zingga jo'q qilgin. Savdogarlik degani halollik degani. Xo'p bo'ladi, dadajon, kechiring. Jon bolam. Sen boshqalardan andoza olma. O'zing halol to'g'ri.